Assalomu alaykum, qizlarjonlar. Sizlarni yangi dasturxonlarimiz bilan tanishtirishni xohladim. Bizaga yangi high-tech stilidagi dasturxonimiz kelgan. Chetlari mana bunaqa popigli qilib ishlangan. O'zi чисто high-tech usulida hozirgi modern dizayndagi uylar uchun judayam zo'r tanlov bo'ladi. Materiali лён, qizlarjonlar, dog' ushlamaydi, ushoqlarni ham ushlab qolmaydi. Judayam sifati zo'r. Mana to'qimalarini qaranglar, необычный. Judayam необычный dasturxonimiz kelgan. Сервировка qilganda ham bemalol ориентир olib, chiroyli qilib qilsa bo'larkan. Materiali ham haqiqiy toza лён. Qizlarjonlar, judayam chiroyli dasturxon. High-tech stilidagi uylarga eng ochib beradigan dasturxonimiz bo'ladi. Gulli narsadan qochadigan, yaltir-yultir, yorqin ranglarni yoqtirmaydigan, визуальный шум ni xohlamaydiganlar uchun to'g'ri tanlov bo'ladi deb o'ylayman.